Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, hurmatli aka-ukalar. Bugun bir 2011 Damas oldik sotuvga. Mashinamizni kraskasi bir ikkita joyiga petnosi bor-da, xullas. Most korobkalari yaxshi. 13 yevro diska balonda metan gazlar qo'yilgan. Metan gazlari bor. 2011-yil mana shu talablarga binoan juda ko'pchilik so'rayapti. O'tgan hafta ham bor edi, bitta sotgan edik. Mana yana bitta shunga o'xshash mashina. 2011-yil holatlari zo'r. 2011. Bu mashinamizni o'zi bitta kamchiligi, mana salonlarning ichlariga o'zi chexol kiydiryapmiz. Sidenalarni o'zi bizlar ochib chexolchikka topshirganmizlar. Sidenalarga yangi chexol tikadi. Ertalarga o'zi tayyor bo'ladi, xudo xolasa. Toslar kelib ko'rganlaringizcha, ertaga o'zi xudo xolasa shu obed paytlariga chexollari tayyor bo'lsa, kelib savdolashib olaverasizlar. Mashinamizning narxini hurmatli obunachilar $4500 qo'yganmizlar. Kelishtirib beramiz, aytgan narximizdan o'tib beramiz. Nasiya savdoga qiziqqanlar bo'lsalar agar $2000 pulinglar bo'lsa agar nasiyaga chiqaraveramiz. Nasiya savdoga ham uzog'i 6 oygacha chiqarib beramiz. 6 oygacha nasiya savdo bor. Keyin naqdga oluvchilar bo'ladigan bo'lsalar agar, misol uchun hujjatiga tomonlama xohlasanglar generalni beramiz, xohlasanglar nomerlarga rasmiylashtirib berish ham bo'ladi. Qaysi sizlarga qulay o'shanday qilib beraveramiz. Manzilimiz shu Samarqand shahar, Sagdiyana Yangiyo'lda bemalol kelib ko'rib savdolashib olaverasizlar. Mashinaning motor, most korobkasi zo'r, metan gaz. Sog' salomat bo'lasizlar, omon bo'linglar.